2016 yil tibbiyot va fiziologiya sohasi bo'yicha Nobel mukofoti sovrindori, Tokyo texnologik universitetining hujayra biologiyasi bo'yicha mutaxassisi bo'lgan Yosinori Asumi vaqtinchalik ochlik, ya'ni ro'zaning kasalliklarga davo bo'lishini va tanani yoshartirishini isbotladi. Olim ushbu mukofotga autofagiya mexanizmlarini kashf qilgani uchun ega bo'ldi. Autofagiya yunon tilidan o'zini o'zi iste'mol qilish degan ma'noni bildirib, hujayraning keraksiz qismlari, unda yig'ilib qolgan chiqindi va axlatlarni qayta ishlash va foydalanish qobiliyatidir. Autofagiya barcha jonli mavjudotlarda mavjud. Bu hujayralarning chiqindilarini va toksinlarni tozalash, shuningdek, keraksiz hujayralarni yo'q qilish orqali butun tanani tozalash qobiliyatidir. Bu bilan organizm nafaqat tozalanadi, balki tanani erta qarishdan himoya qiladi va uni yoshartiradi. Autofagiya organizm stress holatida faollashadi. Ayniqsa ochlik davrida hujayra tashqaridan yemish kelmagandan so'ng ichki manbalar, axlat, chiqindilar, shuningdek patogen bakteriyalar hisobidan energiya ishlab chiqarishni boshlaydi. Shunday qilib Yapon olimi roza tutish foydaliligini isbotladi. Endi bu Nobel qo'mitasi tomonidan tasdiqlandi. Oddiy til bilan aytadigan bo'lsak, biz bilamizki, inson organizmi hujayralardan tashkil topgan. Hujayralar har bir tirik mavjudot kabi oziqlanishadi va oziqlanish natijasida axlatlar ajralib chiqadi. Bu axlatlar esa maxsus qoplar, ya'ni lizosomalarga joylanadi. Ular esa o'z navbatida konteynerlarga, fagosomalarga joylashtiriladi. Hayratlanarlisi shuki, hujayralar Alloh tomonidan shunday yaratilganki, ular o'zlarini o'zlari tozalab turish qobiliyatiga ega. Ya'ni hujayralar ushbu axlatlarni qayta ishlab energiyaga aylantirishi yoki yangi hujayra qurishga ishlatishi mumkin. Lekin doim to'q bo'lib yurganda hujayralarga axlatni qayta ishlashga hojat qolmaydi va quvvatni tashqaridan oladi. Bu esa tanamizda shlak va axlatlar yig'ilishiga sabab bo'ladi. Buning oqibatida har xil kasalliklar paydo bo'ladi. Tashqaridan oziqlanish to'xtaganda, ya'ni och bo'lganimizda esa hujayra uchun o'zini o'zi tartibga solishga fursat paydo bo'ladi va axlat va shlaklarni qayta ishlab chiqaradi. Haftasiga 1 yoki 2 kun och yurish sog'liq uchun yaxshi effekt beradi. Ramazon ro'zasida esa tana butunlay toksinlardan tozalanadi. Ushbu kashfiyot islomning haq din ekanligini va Allohning bandalariga qanchalik mehribonligini yana bir bor isbot qiladi. Umid qilamanki, ushbu video sog'lig'iga zarar yetishidan qo'rqib roza tutmaydiganlar uchun turtki bo'ladi. Albatta, islomda buyurilgan har bir amal biz uchun foydali, ammo amallarning foydasi uchun emas, Alloh buyurgani uchun qilishimiz kerakligini eslatib o'tishimiz zarur. Umar roziyallohu anhu'dan rivoyat qilinadi. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam: "Albatta, amallar niyatga bog'liqdir. Albatta, har bir kishiga niyat qilgan narsasi bo'ladi. Bas kimning hijrati Alloh va uning rasuli uchun bo'lsa, uning hijrati Allohga va uning rasuliga bo'ladi. Kimning hijrati dunyo uchun bo'lsa, unga erishadi. Yoki ayol uchun bo'lsa, uni nikohlab oladi. Bas uning hijrati nima uchun qilgan bo'lsa, o'shanga bo'ladi", dedilar. Beshovlari rivoyat qilishgan. Agar ushbu video foydali bo'lgan bo'lsa, boshqalar bilan ham ulashing. Obuna bo'lishni va like bosishni unutmang.